Endi bu ayb emas, aslida bu narsani bilmasligi, chunki men ham bilmasdim, nima qilishimni, qachon qilishimni. Rez. Hammasi Najot ta'limdan boshlandi loyihasining navbatdagi sonida ko'rishib turganimizdan xursandmiz. Paynet biz mana IT sohasiga kirib kelishimda birinchi qadam desam bo'ladi. Grafik dizayn, u reklamani ko'rib, men grafik dizayn uchun ham qiziqib ketganman, o'sha grafik dizayn o'rganaman. Turgan paytimda keyin maqsadim, короче, bo'ldi, Germaniyaga ketish bo'lgan. Bundan surib, o'sha tikib yorish. Faqatgina u yoshligidan o'yin o'ynagan, keyin har xil programmalarni ishlatib ko'rgan, nastroykalarni buzib ko'rgan, Wi-Fi'larni qanaqadir nastroykalar qilib buzib ko'rgan mana shunday odamlar bo'ladi odatda. Aytilik, o'zini ustida ishlamayotgandek ko'rinadi. Bosim ko'pdek ko'rinadi. Tashqaridan ko'rinmaydi bu muammo. Kontent chiquradi, foydalanuvchi mazah kontentni ko'raveradi. Lekin bu yerda qanday tayyorlatgan hech kim ko'rmaydi. Shunaqa darajada o'rlashib yuraveradi, ishlarni qilolmasdi. Lekin stress edi, ishni ko'pligini o'ylab siqilib ketardik. Hamma sohani qiyinchiligi bor, polibomu. Oke. Assalomu alaykum. Najot ta'lim YouTube kanali kuzatuvchilari, hammasi Najot ta'limdan boshlandi loyihasining navbatdagi sonida ko'rishib turganimizdan xursandmiz. Bilasiz, ushbu loyihada Najot ta'limni muvaffaqiyatli tamomlab, ma'lum bir joyda o'z o'rnini topgan, ma'lum bir tajribaga ega yoshlar va eng kamida ma'lum bir joyda 1 yil davomida ishlagan yoshlar ommaga tanitiladi va ularni bosib o'tgan yo'llari bo'yicha suhbat bo'ladi. Bugungi mehmonimiz Najot ta'lim isminin kursini muvaffaqiyatli tamomlab va ayni vaqtda qayerda ishladingiz? Lenta.uz. Va ayni vaqtda Lenta.uz loyihasi rahbari va shu bilan birga Najot ta'lim isminin pro kursi ustozi Sadriddin Abdurahimov bo'ladilar. Sadriddin, assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum, Jahongir aka, rahmat katta akam. Sadriddin, bilasiz, ko'rsatuv an'anasiga ko'ra dastlab mehmon o'zi haqida va IT sohasi va ayni ishlab turgan sohasiga qanaqa qilib kirib kelgani haqida ma'lumot beradi. Marhamat qilib gapirib bersangiz. O'zi bu ko'rsatuvga kelishdan oldin yo'lda birinchi har xil sonlarni ko'rib keldim. Haqiqatan ham shu asosiy savol, birinchi berilgan savol ekan. O'zimga taxminan yo'lda javob o'ylab keldim-da. Nima desam bo'ladi? IT sohasiga kirib kelishim qanday, qaysi etaplardan boshlab tushuntirib bersam bo'ladi? Men o'ylashimcha hozir agar bu ko'rsatuvni IT sohasiga endi kirib kelayotgan odamlar, o'quv markaziga bormoqchi bo'lgan odamlar yoki qaysidir kasb tanlamoqchi bo'lib turgan odamlar ko'rayotgan bo'lsa kerak, katta ehtimol bilan shu yo'nalish bo'yicha tajribalarim bilan bo'lishga harakat qilaman. Xo'p, mana ismim Sadriddin. Men Andijon viloyatidanman. Oilada 3ta farzandmiz, 3ta o'g'ilmiz. Men eng kenjasiman. Yoshlikdan biz oilaviy biznes bilan shug'ullanganmiz, tadbirkorlik bilan, oziq-ovqat distributsiyasi bilan, oziq-ovqat do'konlari bilan shug'ullanamiz. Shu paytda men yoshligimdan oilamga qarashganman. Ya'ni biznes jihatdan sotuvchilikda, keyin bizada shunaqa holat bo'lgan, Paynet ochganman. To есть, Paynet biz mana IT sohasiga kirib kelishimda birinchi qadam desam bo'ladi. Qanday bog'liqlik bo'lishi mumkin? Aytinglarmi? Bog'liqlik shundaki, men Paynetdan qancha pul topsam, o'shani deyarli hammasini megabayt olib yana o'ziga ishlatishga sarflab yuborganman. O'ziga ishlatish deganda bu internetga kirib, YouTube'da nimadir izlab chat qilib, mana shunaqa narsalarga sarflab tashardim. Ya'ni hozir aniq seziladi, men o'sha paytda internetda juda ko'p o'tirganim, internetda qaysidir instrumentlardan foydalanib ketish, nimadir tushunish yoki qaysidir IT-ga oid bo'lgan bu sohani tushunib ketish uchun kichkina qiyinchilik tug'dirmasligini tushunib yetganman-da. Ya'ni любой muvaffaqiyatli programmistni, o'zim IT kompaniyada ham ishlayman. Yaxshi programmistni agar tarixini o'rganadigan bo'lsak, ular yoshligidan o'zini nerd, ya'ni kompyuterga juda bog'liq odam bo'lgan bo'ladi-da. Ya'ni sirasi kursga kelib, kursni o'rganib, keyin successful bo'lib ketgan odam deyarli yo'q. Faqatgina u yoshligidan o'yin o'ynagan, keyin har xil programmalarni ishlatib ko'rgan, nastroykalarni buzib ko'rgan, Wi-Fi'larni qanaqadir nastroykalar qilib buzib ko'rgan mana shunaqa odamlar bo'ladi odatda. Xuddi shunaqa menda ham Paynetda ishlayotgan paytimda internetga to'xtovsiz juda ko'p kirardim. Har xil saytlar, YouTube, boshqa ingliz tilini bilardim-da, ingliz tilini bilgan uchun men birinchi o'rganmoqchi bo'lgan narsam, masalan, qanaqa qilib internetni bepul qilish, qanaqa qilib sim kartalarni aldash, mana shunaqa narsalarni o'rganib, qiziqib harakat qilib yurardim o'zim muammolarimni internet orqali yechishga. Shunaqa qilib adashmasam bir yoki 2 yilcha, 2 yil kamida 2 yil, lekin o'sha Paynetda ishlaganman va internetda IT
bu mana sohamligini tushungan o'sha paytda. Aytdi aniq marketing yoki SMM yoki dasturlashligini bilmaganman, chunki bu sohalarni aniq detalni ham bilmasdim. Prosta internetda yurardim, bo'ldi. Keyin IT-ga uncha qiziqishim yo'q bo'lib ketdi, chunki ish qiynab tashladi-da. Paynetda 2 yil bir xil vaqtda ishlash, o'sha charchab ketganman. Chet elga ketmoqchi bo'lganman, chet elga ketish uchun nemis tilini o'rganmoqchi bo'lganman. Nemis tilini o'rganganman ham 6 oy Germaniyaga. Siz Germaniyada bo'lgansiz-ku. Keyin Germaniyaga ketishda harakat qilayotgan paytimda Andijonda birinchi o'quv markazi ochilgan, Robocod degan, hozir ham bor. Robocod degan o'quv markaz IT bo'yicha birinchi kurslarni e'lon qilgan. Unda birinchi kurslardan bittasi robototexnika edi. Shu darajada biz IT-ga qiziqib ketganmiz o'sha paytda o'rtog'im bilan Shohrum Mirzo bilan. Robototexnika bo'lsa ham mayli o'rganaveramiz. Bizga mana veb dasturlar, u paytda yo'q edi, Andijonda veb dasturlash ham, Flutter hech narsa yo'q. Faqat robototexnika bor ekan deganmiz. U ham dasturlashga oid, IT-ga oid, mayli o'rganaveramiz deb turib, o'shanga bo'lsa ham borib o'rganib, keyin o'tdi, tajribamiz oshirib o'tdi, o'zida ishlaganman. Keyin o'sha paytda o'sha universitetga kirish vaqtim bo'lib qolgan, kollejni bitirayotgan paytimda Toshkent universitetiga kirishga harakat qilganman, chunki nemis tilini o'rganganman, nemis tilini o'rganib prosta tak kit bo'lmas ekan, ya'ni u yoqda sistema boshqacha ekan, bir yil O'zbekistonda qaysidir oliy ta'limda o'qigan bo'lish kerak, keyin ketsa bo'lar ekan yoki ko'chirsa bo'lar ekan-ku, yoki qaysidir programmalar bilan orqali Germaniyaga ketsa bo'lar ekan. Demak, men universitetga kirishim kerak degan qarorga keldim. Universitetga kirdim, Agrar universitetiga. Agrar universitet orqali ketish Germaniyaga ketish osonroq bo'lgan. Maqsadim, короче, полный Germaniyaga ketish bo'lgan. O'tdan surib, o'sha yerga ketib olish, hamma ishlardan qutulib. Shunga harakat qilganman, o'qishga kirganman. Hozir ham o'qiyman, 3-chi kursda. Kirganimdan keyin Toshkentga keldim, o'qiyapman. Lekin shu narsani tushundimki, universitet juda ham zerikarli. Vobshe zerikarli. Universitet zerikarliligi uchun даже Germaniyaga ketish naqalari ham o'lib ketdim-da. Bormadingizmi keyin? Yo'q, bormadim. Chunki o'sha universitetda o'qiyotgan paytimda qarasam, vaqtim bor, bekorchiman. Kurs o'qiyman dedim, grafik dizaynga juda qiziqdim. Reklamasi zo'r qilgandi o'sha paytda Najot ta'lim. Motion dizaynda ham zo'r ta'riflab berardi reklamasini. Grafik dizayn, reklamani ko'rib men grafik dizaynga tushunmasam qiziqib ketganman-da, rosa grafik dizayn o'rganaman deb turgan paytimda. Keyin lekin 4 oymi, 5 oymi shunaqa edi grafik dizayn kursi. Men sabrim chidamaydi bu narsaga. Qarasam, voy, 4 oy o'rganib yuraman deganman. Keyin qarasam, 1 oylik kurs bor, SMM. Qisqagina SMM haqida o'rganib chiqdim, internetdan ko'rdim SMM nimaligini, qanday ishlashini. Keyin birinchi o'rinda vakansiyalarni ko'rdim. Kim dars o'tgan shunda sizga? Birinchi bizning o'qituvchimiz Timurbek aka bo'lgan. O'sha paytda Timurbek aka o'zini SMM bo'yicha hamma to'plagan tajribalaridan kelib chiqib, dars boshlagan edilar ekan. SMM kursini reklamasini ko'rganman, vakansiyalarni ko'rganman birinchi o'rinda. Va boshqalarga ham shu narsani tavsiya qilaman. Agar qaysidir kasbni egallamoqchi bo'lsanglar, obязательно birinchi vakansiyalarni ko'ringlar. O'z bu vakansiyada masalan, vakansiyada aniq yozib qo'ygan bo'ladi. Mana shu kompaniya, mana shunaqa xodim kerak, bunaqa ish qo'lidan kelish kerak, bunaqalarni bilish kerak. Bu narsani shu darajada bilish kerak deb aniq yozib qo'ygan bo'ladi. Shunda odam o'ziga biladi-da, demak, mana shu narsani mana shuncha darajada o'rganishim kerak ekan degan narsani aniq bilganman. Men Trolluzda vakansiya ko'rganman. Bizaga kreativni SM menejer kerak, 3.5 million kamida oylik deb yozib, nimalar kerakligini yozganda men qiziqib ketganman. Ham o'zi SM haqida research qilib o'tiraman, SM nima o'zi qanaqa kasb deb. Ham bu yerdan Trolluzdan zo'r vakansiya kelib qolgan. Keyin qiziqib qolganman. U SM bo'lar ekan, mana shunaqa kasbga kelasan bo'lar ekan deganman. Kelganman. Timurbek aka o'zlari dars o'tganda biz Timurbek aka ikkinchi guruhpasi bo'lganmiz. Agar shu Najot ta'lim tarixida 4ta yoki 5ta kurs o'tgan bo'lsa, biz ikkinchisi bo'lganmiz. Biz bilan Abdulla aka ham bor edi. Hozir mana internet marketing kursini o'tayotgan. Yana ko'pchilik bor edi hozirgacha. Yaxshi joylarda ishlashyapti haqiqatda. Khan Academy'da ishlaganlar bor edi. Biz shu guruhda bo'ldik. Bir oylik kurs o'qiganmiz. O'sha paytda boshqa variantlar ham bo'lganmi? Boshqa joydan SM kurslari bo'lganmi? O'zbek tilida? O'zbek tilida yo'q. O'zbek tilida menimcha yo'q edi. Men qidirganman. Mana shu narsaga ham e'tibor berish kerak. Obязательно qaytadir o'qimoqchi bo'lsanglar, research qilish kerak. Masalan, aynan menga to'g'ri keladigan qaysi? Demak, vakansiyadan kelib chiqib, o'sha vakansiyadagi darajani qaysi kursda o'qitadi? Xuddi shunday. Men vakansiyani ko'rganman, vakansiyadagi kriteriyalarni hammasini ko'rganman, keyin ochiq dars bor edi bu paytda, hozir ham bor. Ochiq darslarga kirib ko'rganman, men savollarni berganman, mana shu narsalar vakansiyada narsalar o'rgatiladimi? O'rgana olamanmi keyin bitirganimni bilaman degan javoblarni olganman. Qiziqqanman haqiqatda. Keyin kelganman. Birinchi darsda ham o'zi ochiq darsga kelganman, ochiq darsdan yozilganman deb birinchi dars kirish darsi o'sha birinchi dars bo'lyapti. Biz tanishib chiqyapmiz. SMM'da o'zi nimaligini, qanday ishlashini haqida, Timurbek o'zi haqida, SMM'dagi o'qituvchilar haqida gapirib beryapti. Men o'sha darsda ham o'ylab o'tirganman, bitta keldim shu darsga, bo'l qaytib kelmasam kerak, men qiziq emas, menimcha bo'ldi deb turganimda. Keyin lekin dars shunaqa darajada qiziq bo'lgan, mazza qilganman.
ikinci ders sırası kegemen, sırası tölü okuyemen, devam ettirgemen. Tölü okuyemen, ahırı ge pullarım yakıyemen o zaman var ki. Zor ge üyge kayıt gitgemen, canı ki. Şu okuyemiz, kendi potensial borligini Timurbek'in kurgan şekilde. Kendi grant ilan kılınken, grantke topşarı kurgemen. Okuşçuların anıdı. Okuşçu bitirip, okuşçu az günü, okuşçu bitir etken payetimizde grant ilan kılınken. Ben şu grantlerden mesela Abdu Asık hazır var. Üçte adam grantke anladığım bu geniydi. Bittesi ben dedim. Bittesi Abdu Asık, kendine bitti bala var idi. O bala ne hazır, Samarkand'da özünü marketine geçmesi var. O şu payeti hemme, talka uyu bu genime gelir. Satırdı, kursu bitirgenince kaç yıl oldu azı? Kursu bitirgenimde 2 yıldan açtı. 2 yıldan açtı? 2 yıldan açtı, 2020 yılıydı. 2 yıl devamında asosiy tecrübeni kayırına yığdınız. Yani o zaman faaliyet kayırdan başlayın siz. Necdet talimde deyiz, Necdet talimde kanak kalıp bir kol deyiz. Ve kanak kınçililer oldu, şu proses hakkında yapabilir siz. Kiriş devamında, iş devamında, cüde köp kınçililer oldu. En bana şu marketing isimim sohbası toplangan optlar hamması Najot ta'limda yig'ilgan. Chunki Najot ta'limda o'zini marketing strukturasi juda ham murakkab. Ya'ni media tomonlama ko'rib turamiz. YouTube'da ham, TikTok'da ham, Instagram, Facebook hamma joyda juda aktivni ishlaydi. Endi payda TikTok yo'q, YouTube yo'q edi. Lekin shunda ham bizlarning bunaqa kichkina tajribamizga Telegram'da, Instagram'da o'zi og'irlik qilib ketgan juda ham. Vaholanki hozir qaraydigan bo'lsak, faqat Telegram, Facebook, Instagram shu uchta tarmoq yuritilgan xolos, boshqa tarmoq bo'lmagan. Ve ularga unaqa murakkab kreativ kontentlar bo'lmagan. Lekin shuni ham juda qiynalardik, kontent topish, yasash, uni menejmentini solish. Mana shu paytlarda eng katta tajribalarimizni orttirganmiz. Ya'ni qanaqa qilib shunaqa vaziyatlarda to'g'ri chiqib ketish, yoki qiyin vaziyatlarda ushlab turish. Любой SMM-shikda, любой marketologda mana shunaqa qiyin vaziyatlar paydo bo'lar ekan, men ko'pchilik bilan gaplashganman. Mana shunaqa qiynalib qoldim, stakka tushib qoldim. Kelisha olmayman egasi bilan, biznesi yoki rahbarim bilan kelisha olmayman, dizayner bilan kelisha olmayman. Mana shunaqa konfliktli vaziyatlar juda ko'p bo'lar ekanda o'zi. Demak bilsam, agar 80-90% holatda yaxshi o'pitni orttirgan, o'pit yaxshi bo'lgan SMM-shiklar marketologlarning hammasida shunaqa qiyinchilik vaziyatni o'tkazishar ekan o'zidan. İyi bu narsaga keyin zo'r qarashni boshladim. Xudoga shukr qilaman hozirgacha mana shu qiyinchilik ko'rganimizga iloj bo'lsa o'sha qiyinchilik yana ham ko'proq davomiyroq bo'lishini xohlagan bo'lardim o'sha paytda. Chunki realni hozirgi bilimlarimizning 60-70% va qanaqadir qaror qabul qilishda qaragan instinktlarimiz hammasi katta qismi o'sha paytdagi qiynalgan tajribalardan kelib chiqardi. Shu Najot ta'limda ishlayotgan paytimizda Najot ta'lim o'zining marketing edi, keyin Abutek ochilgan. Abutekda o'zi hozir Abutek IT kompaniya bo'lib ketdi. U paytda marketing kompaniya bo'lgan. Marketing tomonlama boshqa bilimlarimizni oshirishimiz uchun, SMM kurslarini bitirayotgan bolalarni tajribasini, amaliyotini o'tash uchun bemalol ochiq maydon bo'lish uchun Abutek tashkil qilingan bo'lsa, o'sha maydonda yana o'sha proyektlar rostdan ham kelishni boshlagan. Timur aka o'zining tanishlariga aytgan. Xo'p, Sadriddin hozir shu o'rinda bir savol bermoqchiman, ya'ni qiyin bo'lgan dedingiz. Juda. Qiyin bo'lishiga sabab nimada bo'lgan? O'sha paytda misol uchun bu soha yangiligi bo'lganmi yoki bo'lmasa jamoa yangiligi bo'lganmi yoki bo'lmasa o'sha bizning bozorda, ya'ni O'zbekistonda taqlid qiladigan yoki o'rgansa bo'ladigan aytaylik benchmark deydi, shunaqa brendlar bo'lmaganligi uchun nima sababdan qiyin bo'lgan? Yo'q, benchmark ham bo'lgan. Hamma narsa bo'lgan, masalan, taqlid ham qilaverardik. Jamoa ham bor edi, dizayner ham, videograf ham, hamma odam bor edi. Biz hozir men o'ylayman, mana shu narsani eslaymanda, nimaga unaqa qiynalganmiz? Bu holanki hamma narsani strukturaga solib, sistemaga solib, tez-tez ishlarni bo'lib, qabul qilib, qutishsa bo'ladi degan. Lekin shunaqa darajada o'rlashib yuraverardi ishlarni qilolmasdi. Lekin stress edi-da, ishni ko'pligini o'ylab siqilib ketardik. Oddiy-oddiy tekst yozish, tekst matnini to'g'rilash, copywriting, uni savodxonda tekshir, tasdiqlat, tasdiqlarga feedback ol, yana uni to'g'rilat, o'rgat, mashinaga qarab dizaynini to'g'ri, dizayniga feedback ber. Hammasi bitta kontent tayyor bo'lib chiqquncha juda ko'p qiyinchilik bo'lardi-da. Biz bu qiyinchilikni hali keyin oddiy qabul qilmasdik. Bitta kichkina qanaqadir bizga qarshi feedback bo'lsa ham biz o'sha stressga tushardik. Biz demak ishlashni bilmaymiz, vaqti o'pitimiz yo'q, bilmaymiz, hech narsa o'rganmaganmiz, shu stressga tushib qolardik. Bu tabiiy jarayon ekanda, o'ylab qaraganda. Tajribali komandaga borishimiz kerak deylardi, lekin tajribali komandalar ham juda kam edi. Biz havas qiladigan benchmarklar bor, masalan,
o'sha qaysidir profillarni kuzatib, o'z yurtida yaxshi chiqyapti deb kuzatardik. Lekin biz o'ylardikki, ulardan xuddi shu muammo bor baribirga. Chunki tashqaridan ko'rinmaydi bu muammo. Kontent chiquradi, foydalanuvchi mazza qilib kontentni ko'raveradi. Lekin bu yerda qanday tayyorlayotganini hech kim ko'rmaydi. Bizdan shuna deb bo'ladi, boshqalar ham qiynasi kerak. Doim muammoni ildiz deb tizimni deb ko'rganmiz. Tizim yo'q. Jamoada biz masalan kim nimaga javob berishi, tizim juda ko'p almashgan. Kimdir keyin bir loyihalar bo'yicha ishlangan bo'lsa, kimdir keyin vazifalar bo'yicha ishlangan, mana shunaqa bo'lib rosa tizimlar almashilgan. Bu paytda rosa so'p tortgan, o'tganmiz. Sizlar bo'lingiz. Xo'p, Sadrida o'sha paytda esayman, ya'ni karantin paytida Abutek kompaniyasiga qo'shib jamoasiga qo'shilganman men o'zim ham. U paytda siz bor edingiz, ya'ni mendan oldin kelgandingiz. Va Temur akangiz ham juda ko'p esaydi karantin paytidagi o'sha jamoaga hissa qo'shgan insonlar deydi. U paytda siz ham bo'lgansiz. Karantin paytida qanaqa bo'lgan? Hozir sizdan oldin juda ko'pchilik bilan suhbatlashganimizda men karantin paytida IT sohasiga qiziqqanman. Karantin paytida men aytaylik o'qishni boshlaganman dedi. Shu karantin paytida SM sohasi qanaqa bo'lgan umumiy? Karantin paytida bizni qiziqib allaqachon eng suvimiz ezilib chiqayotgan paytimiz edi. Chunki uyda o'tirdik. Uyda o'zi tizim yo'q, yaxshi ishlamasdan qiynalib yurardik, optimiz kam. Yangiliklar qilishga, jamoani tizimlashtirishga, mana shunaqa narsalarga rosa qiynalib turgan paytimizda, ya'ni karantin, ya'ni uydan ishlash kerak. Уже вы кикс qiyin. Endi masofadan turib ishlashni tizimlashtirish o'sha вообще qiyin. Hozirgi kunda любой texnologiya bilan ham qilish qiyin bu narsani. Baribir ham masofadan ishlatgan odamda mas'uliyat kamroq bo'ladi. Juda qiyin bo'lgan va shu paytda biz yana proyektlar olganmiz. U realni juda qiyin bo'ladi aka. Hamma aytayapti-ku, mana karantinda o'rganganman, karantinda sohaga kirganman deyotgan bo'lsa, biz karantinda как раз sohaga kirib o'sha paytda o'rganib, eng zo'r ishlayotgan paytlarimiz bo'lgan. Endi karantin bo'lgandan keyin o'z-o'zidan o'quv markazlarining ham faoliyati cheklangan. O'quv markazlari faqat to'xtagan. Ya'ni ko'p o'quv markazlari tezda moslashish kerak qilib gibrid ta'lim, ya'ni onlaynga o'tishga harakat qilishgan. Najot ta'limi 15 kunlardan keyin, 20 kunlardan keyin onlayn ta'lim o'tgan. Ungacha o'zi umuman offlayn asosiy ish najot ta'limda offlayn edi-da. Najot ta'lim to'xtadi faoliyat. Hamma bekorchi, o'qituvchilar bekorchi. Endi bekorchi deganda qanaqa? Dars yo'q, hamma narsa xullagan, uyda o'tirish kerak yoki kelsa ham qattiq qonun qoidalarga rioya qilgan holatda. Shunaqa vaziyat biz qo'limizda faqatgina bilimlarimizdan foydalangan holatda loyihalarni rivojlantirish mumkin bo'lgan. Loyihalarga realiy talab ham kuchayib ketgan. Aytganimdek, onlaynga ham o'tish kerak bo'lgan. Hamma bizneslar onlaynga harakat qilgan, onlayn zakaz olish, onlayn tanqil oshirish, mana shunaqa hamma onlaynga qarab kelayotgan bo'lgan. Biz bu yerda o'qituvchilik faoliyati yoki boshqa faoliyatlarimiz o'sha cheklanganligi uchun o'z-o'zidan loyihalarni rivojlantirish shu payt birlashib Abutek yana rivojlanish boshlagan. O'zi Abutek g'oyasi oldindan bo'lgan, kichik-kichik shakllanayotgan bo'lgan. Keyin birdaniga Najot ta'lim to'xtatildi, fokusdi. Abutekka asosiy fokus qaratilgan. O'sha fokus qaratilgan paytda Akmal Bayziyev bilan tanishganmiz, Express24da market loyihasini ishga tushirgan paytda biz uni SMM yuritganmiz. Reklamalarini, dizaynlarini, posterlarini, video motion dizaynlarini tayyorlab berardik. Turon ularni bilan shug'ullanganmiz. Influencer marketingda o'sha paytda birinchilardan bo'lib nima qanaqa ishlashini tushunganmiz, o'rganganmiz. Optun haqiqiy odamlar bilan ishlab, mana blogerlar bilan ishlab optlarni olganmiz. Ujon Akesh Muhammedov bilan loyihalari bo'lgan, Education degan, u loyiha bilan ishlaganmiz. Qanaqa YouTube'ni o'sha paytda rivojlantirishga harakat qilib N-Factor'da benchmark qilib, YouTube ulardan ham jonli efirlarda, YouTube'larda o'quv ta'limga oid bo'lgan loyihalarni YouTube'da jonli efir qilib, jonli efir mana YouTube'ni o'rganganmiz o'sha paytda. Mana shunaqa har bitta loyihadan o'zini o'zi bir keyslari bilan ko'p narsalar o'rganib, sekin optimiz rivojlanganda. Bu narsadan oldindan bilganmiz, YouTube bilan ishlatish, videolarni qo'yish, lekin realni bir odam biznes egasini pul bergan va u mas'uliyati bilan o'rganish, ish qilish boshqacharoq mas'uliyat bergani uchun bizda o'pit boshqacharoq bo'lgan, o'shalarni o'rganib qilganmiz. Yana ko'p loyihalar bor, hozir hammasi esimda yo'q. Asos Education ham bor edi. Xo'p, Sadriddin, shu o'rinda savol beramanda. Mana siz aytayapsiz, men 4 oylik grafik dizayn kursi uzoqlik qilgan, shoshib ketganman va 1 oylik SMM'ga yozilib, SMM kursini o'qiganman deyapsiz. Lekin vaholanki, hozir bugungi kunda SMM kursi 4 oy. Va o'zingiz ham shu darsni o'tayapsiz. Vaholanki, siz 2 yil oldin 1 oylik SMM kursini bitirib, aytaylik ishga kirgansiz va bugun mana 2 yildan beri men bilaman sizni, doimiy ravishda shu sohada ishlab kelyapsiz. Nima farqi bor endi? Hozir ham shu 1 oylik kursda qilsa bo'lmaydimi? Shundan keyin mutaxassis chiqarsa bo'lmaydimi? Qancha ko'p bo'lsa, shuncha informatsiya ko'proq.
Najot ta'limda xabaringiz bor, biz doimiy kurslarni yaxshilab boraveramiz, upgrade qilib boraveramiz. Masalan, yana bundan keyingi potok yana boshqacharoq, yaxshiroq strukturaga qilyapmiz-ku hozir. Xuddi shunga o'xshagan, u paytda ham birinchi struktura bo'lgan, keyin 1.5 oylik, keyin 2 oylik qilganmiz, keyin 3 oylik, 4 oylik bo'lgan. Ya'ni birinchi boshida 1 oylik bo'lgani bu haqiqatda Najot ta'lim o'zi o'quv markazi sifatida yangi o'quv markazi bo'lgan. Ochilganiga hali 1 yil bo'lmagan edi. 1 yil bo'lmasdan turib SMM kursini boshlagan. O'zi asosiy dizayn bilan dasturlashga fokus qaratilgan o'quv markaz SMM'da ham yo'lga qo'ygani, endi birinchilardan bo'lgani uchun birinchi tam gipoteza desa ham bo'ladi. Gipoteza qilib 1 oylik eng kerakli fundamental bilimlar bilan boshlangan kurs bo'lganda u paytda. Hozir endi detalni hamma narsa o'rgatilyapti. Tam u paytda YouTube o'rgatilmagan. Chunki YouTube SMM kirmaydi o'zi vaqtida. U paytda copywriting bitta yoki ikkita dars bo'lgan bo'lsa, hozir menda ko'proq dars bo'lyapti yoki targeting u paytda bitta yoki ikkita dars bo'lgan bo'lsa, hozir 4 ta, 5 6 ta shunaqa detalliroq o'rgatilyapti. Chunki biz tushunyapmiz, yangi narsalar chiqyapti, yangi narsalarni programmalar ham o'zgaryapti, platformalar ham o'zgaryapti yoki yangi tendensiyalar paydo bo'lyapti, ularni o'rgatish kerak. Yangi keyslar o'zimizda paydo bo'lyapti. Biz ularni ham ulashishimiz uchun ko'proq darslar kerak bo'lyapti. Shunaqa hozir to'g'ri, umumiy qo'shimcha qilmoqchi edim, ya'ni Najot ta'lim birorta kursni tatbiq qilishdan oldin yoki upgrade qilishdan oldin, ya'ni yangilashdan oldin bizni mijozlari kim? Ya'ni ular ertaga biz o'quvchilar kursni bitirgandan keyin qayerda ishlaydi va ularga qanaqa bilim kerak bo'ladi? Ya'ni shu nuqtai nazardan biz kurslarni update qilamiz. Xo'p, Sadriddin o'zini biznes egasiga sotish bo'yicha, ya'ni o'zini ko'rsata olish bo'yicha gaplashaylik. Bu juda problema. Sotish. Chunki bozorda haqiqatda sotishni biladigan, lekin o'zi hech qanaqa ko'nikmasi yo'q bo'lgan SMM mutaxassislari ham tiqilib ketadi. Masalan, o'sha onlayn qanaqadir infotsiganlarni o'qigan kurslar bo'lishi mumkin yoki vebinarlar, mana shunaqa narsalar 4 ta 5 ta narsani o'rgana oladi. Qanaqa yaxshi opit bo'lmaydi, lekin sotishni biladi. Qanaqa qilib klientga bog'lanish, uni qanaqa ishontirish, va'da berish. Va'da berish eng asosiysi, klientga juda g'alati va'dalar berishib sotishni yaxshi bilishgani uchun, lekin o'zi ko'nikmasi yo'q, marketing tomonlama 4 ta P nima desiz ham bilmaydi. Lekin u Instagramni yaxshi bilaman, Telegramni yaxshi bilaman, sizga 1000 ta podpis keladi, 1000 ta podpis kelganda o'z-o'zidan sotuvingiz 1000 dollar bo'ladi deb. Lekin sotib va'dani zo'r berishni bilishadi-da, sotishni yaxshi biladi ular. Lekin ko'nikmasi kam. Mana shunaqa odamlar tufayli biznes egalari ham SMM mutaxassislarni tanlashga qo'rqib qolishgan o'sha, chunki deyarli mana SMM bilan SMMchi ishlatadigan 2-3 yildan beri ishlatadigan любой biznes egasidan so'rasangiz, ancha tili kuygan bo'ladi hammasini. Chunki shunaqa odamlar tufayli bizneslarda kelishmovchiliklar bo'ladi SMM mutaxassislar bilan. Bu degani sotishni bilish bilan birga rostdan ham o'zini ko'nikmasi bo'lishi kerak SMM mutaxassisini. Doim nimadir o'zini uslugasini sotmoqchiman, mana meni oling. Men siz biznesingizga nima qilib bera olaman degan savolga javob berish kerak, faqat keys bilan, ya'ni formula bilan, strategiya bilan. Keling, shu o'rindali foydali bo'lishligi uchun qanaqa ko'nikma ko'proq bo'lish kerak? Hard skill yoki soft skill, ya'ni ikkovi ham. Hard skill bu instrumentlar, lekin hard skill kamroq kerak, chunki soft skill ko'proq kerak. Hard skill ham YouTube'dan, agar til bilsa, o'tash o'zbek tilidan hozir kontentni tiqilib yotibdi. O'rganib olsa bo'ladi-da, masalan, Instagramdan tekstni qora qilish deb yozsa ingliz tilida yoki rus tilida YouTube'ga chiqadi, qanaqa qora qilishni o'rganib olaveradi. Bu bitta hard skill, instrument qanaqa ishlatishni o'rganish. Soft skill mana shu narsani qidirishni bilish o'zi bitta soft skill-da. Mana shu narsani izlab topib olishi. Biznes egasi shu narsani so'rayaptimi? Shu narsani izlab topib implementatsiya qilish uchun buni soft skill bo'lish kerak. Izlanuvchanlik ko'rikmas. Bundan tashqari u yaxshi kelishuvchan, biznes menda tushunadigan, critical fikrlay oladigan, biznes bozor qanaqa qayerga qarab ketyapti, biznes nima qilyapti, xodimlar produkt qanaqa ishlayapti, bu biznesda o'sha mahsulotlarni nimasini o'zgartirish mumkin, hamma narsasini yaxshi bir tanqidiy fikrlay oladigan bo'lish kerak. Bu ham bitta soft skill. Bu menimcha hard skillga kelsak, til bilish. Til bilish juda muhim, juda muhim. Kim til bilmasa, til o'rganishni hozirdan boshlasin. Agar til bilmasdan o'sha yaxshi ishlab yurayotgan bo'lsa, bu sizni u odamni olmadi. Lekin baribir ertaga til biladigan odamlarga oldiga kelganda bitta pog'ona past bo'lib yuraveradi. Shuning uchun obязательно til bilish kerak. Eng kamida ingliz tili. Birinchi o'rinda rus tili, marketingda rus tili muhim. O'zbekiston sharoitida marketingda rus tili juda muhim. Ikkinchi o'rinda agar rus tili yo'q, nikak desa, ingliz tili. Chunki ingliz tilida materiallar rostdan ko'p. Ruslar bilan agar ruscha gaplasha olmasa, inglizcha gaplashib ketsa bo'ladi O'zbekistonda. Shu til bilish, critical fikrlash,
keyin kelishuvchanlik, izlanuvchanlik juda muhim. Mana shu ko'nikmalar bo'lsa, hard skillarni ozgina-ozgina o'rganib, yaxshi fikrlay oladigan bo'lsa, o'zini sota oladi uslugalarni bemalol biznes egasiga. Lekin mana najot ta'limda ham amaliyotlar joriy etilgan. Xuddi shunaqa o'zi amaliyot qilib ko'rish kerak avvalambor. Любой sensh, chunki biznes egasi so'raydi-da, xo'p, bundan oldin qaysi profillarni yuritgansan yoki nima qilgansan deb so'raydi. Bu savolga tayyor bo'lish uchun, vijdonan tayyor bo'lish uchun, tayyor bo'lish deganda prosta slayder, slayd emas, prezentatsiya emas. Vijdonan tayyor bo'lish uchun rostdan ham bitta biznes olingda, arzonroq bo'lsa ham yoki tekinga bo'lsa ham, o'z ilojimizda tekinga qilish kerak emas, chunki unda qanaqadir mas'uliyat bo'lmaydi. Arzonroq bo'lsa ham o'sha biznesni olish kerak edi. Bitta любой biznes tanishiniki bo'ladimi, o'ziniki bo'ladimi, o'rtog'iniki bo'ladimi, bitta biznesni olish kerak edi. Arzonroqqa qilib beraman. Men o'rganib chiqqanman, bu bo'yicha bilimim bor. Bemalol sizga shuni yordam bera olaman. Faqat ko'nikmam yo'q, shuni hisobiga sizga arzonroq berish mumkin deb rostdan aytib, qilib bersa bo'ladi. Qilib, ya'ni masalan, bitta strategiya qo'ysa, o'sha strategiya bilan bo'yicha rezultatga olib kelsa, o'sha biznesni o'shani portfolio qilib, keyin boshqa loyihalarda o'zini ko'rsata oladi. Mana shu ish bitta, mana shu ish qilganman deb. Aniq raqamlar bilan, aniq KPI bilan. Shuna qilib sotsa bo'ladi. Ya'ni quruq va'dalar bilan emas. Sadriddin, umumiy ko'pchilikni ko'ramiz, ya'ni yoshlarni sohani kursi bitirib, ishga joylashgan va faoliyat yuritayotganlarning ichida o'sha bosimni ko'pligidan, ishni ko'pligidan, o'zini ustida ishlolmayotganligidan e'tiroz qiladiganlar ko'p. Bu albatta to'g'ri. Ya'ni u aytaylik, o'zini ustida ishlamayotgandek ko'rinadi. Bosim ko'pdek ko'rinadi. Va siz aynan shu proseslardan o'tgan inson sifatida bu qanchalik insonga kerak? Ya'ni bu soha mutaxassisi bo'lishlik uchun qanchalik kerak? Faqat rostini ayting. Rostini aytaym. Ko'ngilchan rost, yolg'on gapiraymi yoki og'irlik o'zi rostini aytaymi? Rostini ayting. Xo'p, rostini aytaman unda. Bu narsa o'zi ilm fanida emotsional vigorana deyiladi. Ingliz tilida burn out, to jest любой xodimni yoki kompaniyada odam ishlayotgan paytida hayot qizig'i qolmaydi, ishlagisi kelmaydi, hamma narsa o'xshamaydi yoki o'xshayotgan bo'lsa ham ratsional bo'lib qoladi unga. Yangi narsalarni yoki kelajakni umuman ko'ra olmay qoladigan holat bo'lib qoladi. Hech narsaga ulgurmayotgandek bo'ladi yoki ulgursa ham ish qilayotgan ishlardan lazzatlanmay qoladi, udovolishni olmay qoladi. Shunaqa holatlarda mana biz hozir IT kompaniyada ishlaymiz. UIC grupda u bitta 70 tacha odam bor, programmistlar bor. Bu programmistlar bilan juda ko'p sodir bo'ladi. Biz SMM mutaxassislardan ko'ra ko'proq sodir bo'ladi ular bilan. Chunki ular bitta muammoga stack bo'lib qoladi, yecha olmaydigan. Keyin qisqa-qisqa tashlab ketib qolishi mumkin yoki boshqa osonroq narsaga o'tib ketib qolishi mumkin-da. Xuddi shuni SMM mutaxassislarda ham bo'ladi. Ular qanaqa qachon siqiladi asosan? Muammo yecha olganda emas. Klient yoki dizayner yoki jamoadoshi bilan ortiqcha ko'p konfliktlar va kelishmovchiliklar bo'lgan paytda ko'proq ularda stress paydo bo'ladi, vigorana paydo bo'ladi. Shu narsa shu paytda menimcha o'zini emotsional harakat qilish kerak, xotirjamlikka. Men bu narsani alvosida ko'rganman, juda ham zo'r o'zini tutadi. Masalan, любой qiyinchilik kelsa ham yoki любой qanaqadir klientdan feedback keladimi, boshqa bo'ladimi, normal qabul qiladi. Qilib beradi, aytgandek yoki qilib bermaydimi? Ata qanaqadir katta siqilishlar bo'ldi, bunaqa bo'lmaydi, uni qilish kerak emas deb siqilib qoldim, nimadir bo'lib ketmaydi. Hamma narsani konstruktiv to'g'ri qabul qiladi. Chunki o'sha paytda shunaqa konstruktiv to'g'ri qabul qilishini ko'rib, men o'sha advokatni o'rganganman. Keyin mana shunaqa bo'lib, hozirgacha shunaqa vaziyatlar bo'lsa, faqatgina sabr qilishni tavsiya qilaman. Sabr qilish qiyin narsa, to'g'ri, lekin bu vaziyat o'tkinchi, o'tib ketadi. Maksimum 3-4 oy, 5 oy, 6 oy, maksimum, eng maksimum 6 oy. Bunaqa vaziyat, bu hissiyotlar o'tib ketadi. O'sha paytda siz uzoq vaqtdan beri ishlayotgan qadrli, chidamli, sabrli xodim sifatida qolgan bo'lardan bittasi bo'lib qolgan bo'lasiz. Shuning uchun ham menimcha bunaqa vaziyatda faqatgina sabr qilish kerak, umidni yo'qotmaslik kerak. Asosiy odamda o'zida qanaqadir ishonch, motivatsiya, ishonch uyg'otib turgan narsasi bo'ladi-yu. O'sha narsasi bir anovi ishiga bog'liqligini his qilib tursa, hech qachon ishini tashlab ketmaydi deb o'ylayman. Masalan, menda shu sohaga, marketing sohasiga ishim bog'liqligini doim his qilib turaman. Kelajakdagi hamma rejalarim, shaxsiy ham, ishga bog'liq hamma rejalarim shunga bog'liq. Men nikak tashlab keta olmayman buni, bo'ldi. O'ylama buni sadardan deyman. Yoki bu odamlar bilan ham, bu odamlar bilan nikak men konflikt qilishim kerak emas. Bularsiz men rejalarim yoki bunaqalarim, bu qadriyatlarim umuman to'g'ri kelmaydi. Bo'l, umuman bularga nima deydi, konflikt qilish haqida o'ylama. Bu umuman variant emas degan narsani doim miyamga yetaman va shu paytda sabr qilaman, yaxshi gapiraman, nima deb
Xullas, o'sha kelajakda bo'lgan katta ishonchim bu paytdagi muammolarni unutishga yordam beradi. Vaholanki u muammolar orasida mailich, nimadir bir tortishib qolgan bo'ladi, dizayner bilan tekstdan keyin butun hamma muammolar unga yog'ilib kelib, miyasi siqilayotgan bo'ladi. O'sha qaysidir vaqtni o'tkazib olsa, ertasiga bu haqida bemalol yechim o'ylab yechib tashlaydi muammolarni. Shu aynan Abdulvosiq deganingizga, Abdulvosiqda bir usuli bor edi, ya'ni o'zini bosolishligi uchun. Va bu uni rivojlanishiga hissa qo'shadi, doim bilaman. Ya'ni sizning oldingizda doim chiqish degan tugma bo'ladi. Lekin keyingisi, ya'ni next degan tugma doim bo'lmaydi sizda degan usulda harakatlanadi. Va agar shu usulda ketilsa, albatta bu yaxshi muvaffaqiyatga sababchi bo'ladi. Va buni ko'ryapmiz. Ya'ni kimda kim sabr qilsa, u muvaffaqiyatga erishib boryapti. Agar u sabr sizni rivojlanishingiz uchun hissa qo'shsa albatta. Xo'p, Sadriddin, misol uchun o'sha 2 yil oldingi Sadriddin bilan, ya'ni hali bu sohaga kelmagan, hali bu sohaga kirmagan Sadriddin bilan bugungi Sadriddinning o'rtasida qanaqa farq bor? Ya'ni misol uchun oldingi Sadriddinga qanaqa tavsiyalar bergan bo'lardingiz, ya'ni yanada yaxshiroq muvaffaqiyatga erishishlik uchun? Hozirgi Sadriddin juda ham farq qiladi. Men daje 1 yilda o'zimni orqaga qarab o'zgarganimni his qilaman. O'zgarish deganda bu daje xarakter ham, gapirishlar ham, ilm jihatdan ham kuch ko'rinishim hamma jihatdan bundoq qarasam 1 yil 2 yil o'zgarib ketyapman. 2 yil avval men umuman soham bo'lmagan, aniq konkretni men o'ylardim biznesmen bo'laman bo'ldi. Yoki mana shu Germaniyaga ketaman, chet elga ketaman, aytishnik bo'laman deb. Qanaqadir mavhum narsalarni gapirib yurganmanda, hozirgi yoshlar o'rtasida ham, endi o'zim ham yoshman, men yana ham yoshlar orasida hali sohasi tanlamagan odamlar o'rtasida ham shu narsa juda ommalashib ketdi. Men aytishnik bo'laman, men dasturchi bo'laman deb juda mavhum bo'lgan narsani aytadida. Web dasturchi men desa ham bu mavhum narsa. Aniq aytish kerak, u odam men frontend dasturchi bo'laman, mana shu steklarda ishlaydigan odam bo'laman, mana shu joylarda ishlay olaman degan yoki mana shunaqa perspektivam bor deb turib aniq ayta olish kerak edi sohasini. Endi bu ayb emas, aslida bu narsani bilmasligi, chunki men ham bilmasdim nima qilishimni, qachon qilishimni. Shunaqa holat uchun najot ta'lim bordi o'z aslida. Najot ta'limni boshidagi ham, hozirgi ham menimcha bir shiorlardan bittasi biz baliq bermaymiz yoki baliqqa ham tutib beramiz, qarmoqqa beramiz, o'ziga tutish o'rgatamiz, o'zi tuta oladi. Xuddi shunaqa narsada najot ta'limga kelib, sohani, kelajagini, marketingni qanaqa bo'lishlarini tushunib, o'rganib, men o'zim confident bo'lib tanlaganman. Bo'ldi, men mana shu sohada ketaman ekan, shu sohani shu rejalarimga bemalol bog'lasam bo'lar ekan, o'z ustimda ishlashimga yo'l katta ekan, hali o'rganadigan narsam pul topsa ham bo'lar ekan ko'p, hamma narsasini bundoq qarab men anaqalarimga ham tushgan, xarakterimga ham hamma narsa tushgandan keyin his qilib o'zim shu yo'nalishni tanlaganman. Ya'ni yo'nalish tanlash uchun odam yoki ko'p o'sha ishlarni qilib ko'rish kerak, ya'ni pul evaziga, ya'ni klient bilan gaplashib o'sha ishlarni, masalan, dasturchi bo'lmoqchiman, bir dastur yaratib sotib ko'rsin avval. Shunda biladi o'sha sohani qanaqa qiyinchiligini, nimasi borligini. Prosta tag dasturchimanmi, kod yozaman, Google'da turar desa u bo'lmaydi. Sayt qilmoqchiman, veb dasturchi bo'lmoqchiman, veb sayt qilib sotib ko'rsin avval, keyin biladi. Yoki va hokazo. Nima soha qilmoqchi yoki sotib ko'rsin, yoki o'quv markaziga kelib o'qib ko'rsin, yo'nalish ko'rsin o'zi, nima qana o'qitiladi, nimalar bor ichida. Internetdan qidirib juda ko'p research qilib ko'rsin, o'shunaqa ishlaydigan odamga shogird tushsin, va hokazo. Mana masalan, men o'sha o'quv markaziga najot ta'limga kelib bilganman o'zim shu sohadan ketishim mumkinligini. Xudoga shukr, mana tanlagan soham men hali afsus qilmaganman. Boshda afsus qilmayman aytgancha, lekin hozir boshda o'sha emotsional veganani bo'layotgan paytlarda любой odam his qiladi, mana shundan ketganimda tinchgina o'tirib ishlardim yoki chetga ketsam bo'lardi ekan, shuncha muammo menga kerakmi degan, любой kasbda bo'lsa kerak bu narsa, даже katta lavozimlarda ham. Lekin umumiy hayotda men bu sferaga kirganimdan afsusdaman degan narsa hech qachon bo'lmagan. Xo'p, unda qarang, mana emotsional tushkunlik dedik, ya'ni ruhiy tushkunlikka tushish soha to'g'ri, sohani yaxshi o'rganmasdan sohani tanlashlik orqali ham ruhiy tushkunlik bo'ladi. Ya'ni bu sohaga hali to'liq informatsiyaga ega bo'lmasdan turib kirsa, keyin aytaylik qaysidir bosqichga borganda tushkunlikka tushib qoladi. Xo'p, sohani o'zi tanladi. Sohani ichiga kirgandan keyin ham tushkunlikka tushadi-da bola. Umumiy tavsiya emas, ya'ni o'zingizda qanaqa tushkunliklar bo'lgan va uni qanaqa qilib yengansiz? O'sha ruhiy tushkunlik umuman emotsional o'sha tushkunlikka tushib qoladigan holatda endi ba'zi odamlarni mana shu sohadan chiqib ketishi rostdan yaxshi muvaffaqiyat keltiradi, ya'ni sabr qilishmas chiqib ketishi. Masalan, Nodir. Nodiriy, o'zimizni Nodirbek. Hozir mana SMM Pro o'qituvchisi, yaxshi marketolog. Boshida grafik dizayn o'rganganda, najot ta'limiga kelib, 2 oycha, 1.5 oycha grafik dizayn o'rgangan. Keyin o'sha emotsional tushkunlikka tushib, o'zini shu sohada ko'rmaganidan keyin
SMM'ga, marketing'ga o'tgan. O'sha prosta tak o'tib ketmagan, YouTube'dan avval o'rganib ko'rgan, qidirib ko'rgan, menga shu qiziq tuyulyapti degandan keyin kursga harakat qilib, kursda o'qib, keyin yana o'z ustida ishlab, opit tortib, amaliyot qilib, shuna qilib chiqqanda, agar o'sha paytda yo'q, men sabr qilishim kerak, grafikani o'rganishim kerak deganda, o'sha grafikani ketgan bo'lar edi hozir. Hozirgi nodir bo'lmasdi. Balki undan zo'r bo'lar, balki undan boshqacharoq bo'lar. Bilmaymiz. Lekin hech qachon masalan nodir o'sha narsaga afsus qilmaydi. Menda ham shu narsa bo'lgan. Men motion grafikaga o'tmoqchi bo'lganman. O'tib ketganimda balki bundan ham yaxshi ketgan bo'lardim. Balki men hech narsa qo'limdan kelmasdi yurgan bo'lardim hali ham. Ikkilanib endi yo'q, motion grafika emas, dasturlash deb yurgan bo'lardim. Asosiysi nima ekan? Bu yerda ish beruvchining ham juda o'rni katta. Agar o'sha paytda ish beruvchi xodimini to'liq potensialini yaxshi analiz qila olsa va unga yo'l ko'rsatish mumkin. Hey, rostdan ham sen SMM diplomayapsan. Davay o'sha grafik dizayn o'rgan, sanda potensial bor, masalan, kreativ odamsan, mana shunaqa deb turib, balki u yordam berar, turtki berib, o'sha sohaga o'tib, balki o'sha sohada rostdan ham olib ketar. Hamma sohaning qiyinchiligi bor, palibomu. Agar u sohani qiyinchiligidan boshqa sohaga o'tmoqchi bo'layotgan bo'lsa, tushkunlikka tushayotgan bo'lsa, unutsin, sabr qilsin. Agar u yo'q, men qiziqmayapman, bundan udovolstvo olmayapman, qilyapman ishlar, normal, zo'r bo'lyapti. Просто men maza qilmayman desa, unda boshqa soha harakat qilib ko'rsa bo'ladi. Qiziqayotgan sohasini yoki o'sha qanaqadir kumir ko'rayotgan bo'lsa, shu kumirini sohasini qiziqib ko'rsa bo'ladi. Sizga kim kumir bo'lgan? Kimni kumir deb bilasiz? SMM'da hech kimga kumir deb qaramaganman. Aksine ham, birinchi o'rinda hammamizni payg'ambarimizga kumirlik qiladigan bo'lsak, boshqa odamlarga ham uni kumirlik qilmayman. Hammani o'zini haqiqati bor. Yaxshi jihatlari bor, muvaffaqiyatli qanaqadir tomonlari bor. Kimdir uchun qaysidir xarakteri yoki qilayotgan harakatlari yaxshi bo'lsa, kimdir uchun o'sha harakatlar yomon bo'lishi mumkin. Agar men o'zimni haqiqatim bo'yicha o'sha odamni qilayotgan harakatlari yaxshi bo'lsa, men o'sha odamni yaxshi tomon, o'sha xarakterini o'zimga kumir sifatida olib harakat qilaman, implement qilishga. Sadriddin, samimiy suhbat uchun rahmat. Ushbu ko'rsatuv kuzatuvchilarga foydali va manfaatli bo'ldi degan umiddamiz. Ushbu sohaga oid qandaydir savollaringiz bo'lsa, izohlarda yozib qoldiring va Sadriddin ushbu savollarga javob beradi. Ushbu loyihani yanada rivojlantirish uchun qanaqadir taklif bo'lsa, unga ham ochiqmiz. Bizni kuzatishda davom eting. Rahmat. Oke. Hamdulillah. Najot ta'lim.